Akalar qaranglarda bitta muammoli holat bo'lyapti. Shuni sirasi aytib qo'ymasam bo'lmaydi. Nima degan savolga javob beradigan bo'lsam, sizlar platformadan deylik 3 ta 7, 3 ta 5, 3 ta 1 raqamni yutdilaring. U raqamni invoysini bergandan keyin sirasi aplatda bosmanglar akalar. Maslahatim. Sabab sizlar oldin o'zlaringga yaqin bo'lgan triplarga kiringlarda, GAI xodimidan so'ranglar. Men shu raqamni yutib olgan edim. Bu raqam bo'shmi? Ha, bo'sh. Ha, bo'sh bo'lsa qayerdan chiqadi? Shu Qo'qondanmi, Rishton, endi o'sha o'zlaringning hududlaringda, butun respublika bo'ylab gapiryapman. So'ranglar, surishtiringlar. Ana o'shandan keyin ishonch hosil qilib, bo'sh bo'lgandan keyin aplatda bossalaring yaxshi bo'ladi. Chunki platforma yangi, chizim hali zo'r ishlab ketgani yo'q. Siraz bo'lib ketdi, ko'rdlaring-ku. Muammo shunaqa bo'lyaptiki, ko'zimiz bilan ko'ryapmiz, yaqin bir 20 ta 30 tadan oshiq muammoni men ko'rdim. Yutib kelishyapti raqamni, aplatda qilib bo'lishgan 7 million so'mni, kelib GAIga kelib turib xat hujjatni qilib topshirsa, u raqam saqlovda turgan bo'lyapti. Yoki yomonini aytaman, boshqa birovning mashinasida qadalib yuribdi ko'chada uni men. Platforma aytayapmanki, yangiligidan tizimda tushunmasdan chiqarib yuborgan savdoga. Endi u odam 20-30 millionga yutib olgan nomerida yo saqlovda turibdi, yo mashinasida turibdi, qadab olgan. Platforma tushunmasdan o'zi u narsani savdoga chiqaryapti, bu yangi mijoz yutyapti, 7 million so'm to'lov qilyapti. Endi u pulni qayerdan olaman deb GAI xodim bilan urushgan, talashgan, asabiylashgan. O'shaning uchun akalar bu videoni qilishga majbur bo'ldik. Shunaqangi holatga tushganlar bo'lsa, kommentariyada fikrini yozib qo'yinglar. Ha, haqiqatda shunaqa bo'ldi bizda ham sizlaring. Qolganlarga manfaatli bo'ladi. Qolganlar shu xatoga yo'l qo'ymasligi uchun videoni jo'natib qo'yinglar, manfaatli bo'lib qoladi. Biz sizlarga ma'lumot berishda davom etamiz, bizni kuzatishda davom etinglar. Salomat bo'linglar akalar.